Assalomu alaykum qadrbaron qadrdonlarimiz, YouTube ahli. Mana bitta mashinamiz 2009-yil polni asfalt bo'lgan. Do'stlar, chang holatda turibdi. Kimgadir qiziqarli bo'lsa kelib ko'rasizlar, yoqsa olasizlar. Vikipga variantlar bor. Bank qilib bersanglar ham bo'ladi, farqi yo'q. Qaysi ma'qul kelsa o'shani qilasizlar. 5 million bilan o'zimizdan Vikipga ham chiqaveradi. Kimgadir qiziqarli bo'lsa 2009-yil Nexia'miz. Mana 2016-yil Cobalt'imiz bor. 25-30 million bilan bank ham qilsa bo'ladi, o'zimizdan variantlar ham chiqsa bo'ladi. Kimgadir qiziqarli bo'lsa mexanika Cobalt'larimiz oq svet, kraskasini o'z ustangiz bilan ko'rib tekshirtirib olasiz. Mana bu Nexia'miz 2009-yil polni asfalt bo'lgan, bu ham. Buni ham 5 million bilan Vikipga chiqadi. Variant Vikipgalar bor. Kelishamiz. 3 oymi, 4 oymi, 1 yilmi, 30 oymi, 2 yilmi farqi yo'q, kelishamiz. Bularni ham variantlar Vikipga bor. 5 million bilan chiqadi bular ham. Balon holatlari. Mana bu Nexia'miz 2012-yil. Xullas kalom bu 10 million bilan chiqadi. Xohlang o'zimizdan Vikipga, xohlang narxga, variant farqi yo'q. Bu Nexia'miz 2013-yil, bu ham 10 million bilan chiqadi. Vikipga variant farqi yo'q. Kelishamiz, bular ham xuddi o'shanday 1 yil 15 oy, 2 yil 30 oygacha beriladi. Bu Nexia'miz bor, 2009-yil Nexia 2'miz. Bu ham 5 million bilan chiqadi. Vikipga bor, variantlar ham bor. Narxga ham gurunglashaveramiz. Tan narxi 40 million. Bu Nexia'miz 2005-yil. Vikipga bor, bu ham 5 million bilan chiqadi. Tan narxi buni xullas kalom 35 million qilib beramiz. Variant Vikipgalar narxga farqi yo'q, gurunglashaveramiz. Bu ham xuddi shunday 15 oy, 2 yil 30 oyga chiqaveradi. Bu Matizimiz 2013-yil 15 million bilan chiqadi. Konsangacha ishlaydi. Kimgadir qiziqarli bo'lsa, xohlang o'zimizdan Vikipga qilib olasizlar, xohlasizlar narxga olasizlar, xohlasizlar bank qilib beringizlar, farqi yo'q. Bu Nexia'miz 2006-yil. Bu ham bir 7-8 million bilan chiqadi. Kimgadir qiziqarli bo'lsa aloqaga chiqasizlar, gaplashamiz. Telefon raqamlarimiz yozilgan. Yana telefon raqamini yozib ketamiz. Bular ham 30 oygacha Vikipga qilib beriladi. Mana bu Matizimiz 4-5 million bilan chiqadi. 2008-yil metallari bor. Buni ham xullas kalom 1 yildan 30 oygacha variantlari bor. Kimgadir qiziqarli bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mashinalar bor. Yana bulardan tashqari yana bir ikkita mashinalarimiz bor. Bularni ko'rsata olmadik. Ustaxonada ertandan tayyor bo'lib qoladi. Xullas kalom kimgadir qiziqarli bo'lsa aloqaga chiqingizlar. Kanalga obuna bo'lish unutmaysizlar, like bosib qo'yingizlar, qo'llaringizdan dard ko'rmasin, like bosgan qo'llaringiz. Kimlarga qiziqarli bo'lsa aloqaga chiqingizlar, mashinalar bor. Bir 20 ta 30 ta mashina bor. Hammasi rabochi mashinalar, bizaniki faqat rabochi mashinalar bilan shug'ullanamiz, yili eski mashinalar bilan. Nexia, Matiz, Spark, Lacetti. Aloqaga chiqasizlar, qo'limizdan kelgancha kelishtirib qilib beramiz. Oylik to'lovlarni ham.